Assalomu alaykum bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. MTV da yana bola tilidan va men Ruxshona. Biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tanishamizmi? Ismingiz nima? Muhiddin. Menikichi? Sizniki Ruxshona. Necha yoshsiz? 7. Menchi? Siz 18. Qoyil. Barakalla. Xo'p, Muhiddin, bugun qayerdan keldingiz? Angrendan. Charchab ketmadingizmi? Yo'q. Yo'lda nimalarni ko'rdingiz? Uylari, zo'r qimmat uylari, keyin qasrga o'xshagan uylari. Nimasi yaxshi shu zo'r qimmat uylari? Qimmat uylar, ularda zo'r mebellar bo'ladi, tomlari zo'r bo'ladi. Eski uylarda esa yaxshi bo'lmaydi tomlari. Shuning uchun zo'r uylar zo'rroq. Menga nimalarni o'rgata olasiz? Sizga qo'shiq aytishda. Bitta qo'shiq aytib beringchi. Yomonsan, yomonsan. Alkastar kamansan, yomonsan, yomonsan, yomon, yomon, yomonsan. Nimaga shu odam yomonsan deb aytyapti? Yomon narsa qilgani uchun. Nima qilishi mumkin? Masalan, urib qochib ketishi mumkin. Piramida Xeops это было самое высокое строение. Это самое высокое строение, но неизвестно, кто эту пирамиду построил. Иброхим, что вы не рассказывали маме? Нет, ничего не рассказывал. Все рассказывал. Абсолютно все? Да. Вам нечего скрывать? Да. А вас мама вообще ругает? Да, только очень мало. В каких случаях ругает? Когда я много что-то говорю, она меня ругает. Menga nimalarni o'rgatasiz? Tikishlarni, lekin men tikishni bilmayman, kichkinaman-da. Oyim tikishni biladilar. Men o'zimni tikishni bilaman, katta bo'lsam. Hamma narsani tikishni o'rganaman. Maktabga chiqaman, kelin bo'laman. Kelin nima ish qiladi? Kelinmi? Kelin to'y qiladi, to'yda hamma chiroyli-chiroyli kiyim kiyadi, chiroyli yartiliydigan. Doktor nima ish qiladi? Hammani davolaydi. Shpritslar ko'p bo'ladi. Agar uyda kasal bo'lsa, banisaxonaga tez uyga boradi, yana banisaga olib boradi, kamchilikda tuzalib uyga boradi. Zabarjatxon, eng yaqin o'rtog'ingizning ismi nima? Yasmina. Lekin u meni singlim. Singlingiz yaqin o'rtog'ingizmi? Qoyil, juda ham yaxshi. Lekin urushib turamiz. Nimaga? Hozir bir-birimizni tanlaymiz, kimga naqad yarasha olamiz. Kim ko'proq gap eshitadi? Men. Juda ham yaxshi. Xo'sh, Zabarjatxon, opa bo'lish yaxshimi, singil bo'lish yaxshimi? Opa ham, singil ham. Nimasi yaxshi? Yaxshi-da, agar yolg'iz bo'lsa, opa bo'ladi. Tuvoladi de chaqaladan. Doktor nima ish qiladi? Ukol qiladi. Ukol qilish og'riydi-ku. Chidaydi. Yo'lda mana shunda chiroyli ko'ylakda kelayotganingizda hamma sizga qaradimi? Ha? Nima deyishdi? Zo'r ekan, oyimam menga olib bersin deb havas ketib qoldi. Nurhayot, eng yaxshi dugonangizning ismi nima? Adilxon. Adilxon o'g'il bolami? Ha, o'g'il bolani ko'proq o'ynashni yaxshi ko'raman Adilxon bilan. Eng yaxshi o'rtoq qanaqa bo'lish kerak? Hech narsa so'ramaslik kerak dugonasidan. Nimaga? Shunchun o'yinchog'ini buzadi, olib chiq deydi o'yinchog'ingda. Eng yaxshi o'rtoq bo'lish uchun nima qilish kerak? Puli bo'lsa, pulini ozginasini o'rtog'iga berish kerak, narsa berish kerak. Puli yo'q bo'lsa, narsasi yo'q bo'lsa, demak yomon o'rtoq bo'ladimi? Xo'p, Zabarjatxon, eng yaxshi o'rtoq qanaqa bo'lish kerak? Yaxshi, nezmi, xunumas, yaxshi izlar,
pa bo'lish kerak. Nimaga? O'ziga? Yuzlari qop-qora bo'lsa yaxshi o'rtoq bo'lmaydimi? Yoqtirmayman. Men yuzim qora-ku. Jamas? Sala. Eng yaxshi o'rtoq bo'lish chunki mamnaqa qul bilan ishlash kerak, chunki uyga kirib qo'yish kerak. Dilafruz, ovqat yeyishdan oldin nima deyish kerak? Ovqatda hech narsa demash kerak emas. Ovqat yeyish kerak bo'ldi. Opa bo'lish yaxshimi, singil bo'lish yaxshimi? Opa bo'lish yaxshi. Nimaga? Chunki qillarni yubadi, pastlarni yubadi. Pastudan yuvishi nimasi yaxshi? Chunki uysi yomon demaydi. Singil bo'lish yaxshi emasmi? Yo'q. Nimaga? Chunki uka bo'lish yaxshi, lekin singil bo'lish yaxshi emas. Qiz yaxshi, o'g'il yomon. Nimaga? O'g'il bolalar topolon qiladi. Bizaga. Nima qiladi? Fuzuli. Mamnaqa ukam bor-ku, Fuzuli shunga. Fuzuli ukangiz nima qiladi? Mamnaqa igrushkanini shunda mambini pastga qo'yadi. Keyin o'zi qo'ymaydi. Joyiga qo'yib qo'ymaydimi? Yo'q. Kim ko'proq gap eshitadi uyda? Adam bilan oyim. Kim bilan gap eshitishadi? Buvim bilan. Buvingizdanmi? Kim kayfiyatingizni buzdi? Oyim. Nimaga? Shunga. Nima dedilar? Men sizga o'zim shokolad olib beraman. Bo'ptimi? Qanaqasidan olamiz? Dadam beradi. Bo'pti. Kuchli polvon o'g'il bolalar yig'lasa nima bo'ladi? Oysa uradi. Xo'p, Lazizbek. Mana chirchiqqa borganingizda o'rtoqlaringiz sizni televizorda ko'rsa nima deyishadi keyin? Bilaman, bilan o'ynamaydi. Nimaga siz bilan o'ynamaydi? O'zi o'ynaydi faqat. Mayli, katta bo'lib olsangiz, xudo xolasa ko'p zo'r o'rtoqlarni topib olasiz, a? Aka bo'lish yaxshimi, uka bo'lish yaxshimi? Uka bratishka. Bratishka bo'lishi nimasi yaxshi? Ukade, mana shunaqa ukalar bo'ladi. Mana opajon bratishka dedilar. Bratishka desa xafa bo'lmaysizmi? Bratishka taq etib boshingizga uradilar. Ha. Ursala yig'layman. Hamma yo'di yig'layman. Buron bo'lmasa, kinodan bo'lganlarda bo'li-bo'li deyiladi. Keyin telefonlarni berib qo'yadi qo'limga. O'g'il bolalar yig'lasa nima bo'ladi? Qiz bo'lib qoladi. Kim ko'proq gap eshitadi, akami ukami? Uka. Nimaga? Pitirlaydi. Keyin biror narsani sindirib qo'yadi. Akalar sindirib qo'ymaydimi? Ehtiyotkor bo'ladi. Siz akamisiz, ukamisiz? O'zi bitta o'zimman. Uka bo'lish yaxshimi, aka bo'lish yaxshimi? Uka. Nimaga? Chunki ukani hech kim urmaydi. Oyisi urmaydi, urushmaydi shunga. Akanichi? Akani urushadi. Uyda mazzami yoki boshqa joydami? Uyda. Parkdachi? Parkda mazza. Aniq. Agar siz ham farzandingizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istasangiz, unda internet sahifalarimizda bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.